Assalamu alaikum. Bugünkü video dersimiz genomik asoslar fanından mavzu genomik asoslar faniga kirish genomikaning asosiy prinsiplari. Genom o'zi nima? Genomika qanaqa fan? U nimani o'rgatadi? Shu haqda qisqacha to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, gen o'zi aynan nima? İnsan organizmidagi har bir hujayra xromosoma deb ataluvchi 46 ta DNK ipchalaridan tashkil topgan. O'z navbatda bu xromosomalar nukleotid deb nomlanuvchi millionlab zarrachalardan iborat. Nukleotidlar 4 turga bo'linadi. Demak, bular adenin, sitozin, timin hamda guanin. Gen shu adenin, sitozin, timin hamda guanin nukleotidlardan tashkil topgan biron bir oqsilni kodlaydigan DNK ketma-ketligi demakdir. Gen o'zida informatsiya saqlaydi. Lekin bu informatsiya aynan qanaqa funksiya bajaradi? Ko'pchiligimiz ko'zning moviy rangda bo'lishini ifodalovchi, yuzdagi sepkillarni ta'minlovchi yoki jahldorlikni belgilovchi alohida genlar mavjudligi haqida eshitgan bo'lishimiz mumkin. Biroq gen to'g'ridan-to'g'ri o'zi ko'z soqqasi, sepkil yoki boshqa belgilarni yuzaga chiqarmaydi. Genlar oqsillarni kodlaydi. So'ngra bu oqsillar tanadagi barcha kimyoviy modda turlari bilan qorachiq pigmentlari, sepkillar yoki kayfiyat gormonlarini ifodalash yo'lida o'zaro birgalikda harakatlanadi. DNKning alohida ipchalari millionlab genlardan yoki noyob oqsillar to'plamidan tashkil topgan. Jami bo'lib odamda taxminan 20 ming atrofida gen mavjud. Ba'zi genlar kichik o'lchamda, ya'ni 300, ba'zilari esa millionlab harflardan iborat. Genlar uzunligi va tarkibi hosil bo'ladigan oqsil o'lchamini va shaklini belgilaydi. Oqsil o'lchami va shakli esa uning organizmdagi funksiyasini ifodalaydi. Masalan, gemoglobin qizil qon tanachalarida aniqlangan temir molekulalardan tashkil topgan oqsil strukturasidir. Uning noyob strukturasi va o'lchami kislorod molekulalarini ushlaydi hamda o'pka va hujayralarga o'tkazadi. Pepsin ovqat hazm qilish jarayonida ishtirok etuvchi oqsil hisoblanadi. Keratin strukturaviy oqsili boshqa keratin oqsillari bilan birikib, odamdagi tirnoq, soch yoki qushlardagi tumshuq kabi organlarni ifodalovchi murakkab oqsillarning hosil bo'lishiga xizmat qiladi. Har xil organizmlarda ular tana tuzilishining turlicha bo'lishini belgilaydigan har xil genlar mavjud. Biroq olimlarning ta'kidlashicha, yer yuzidagi tirik mavjudotlar yaralishi adenin, sitozin, timin hamda guanindan iborat bo'lgan bir xil DNK ketma-ketliklardan tashkil topgan. Ularning ko'pchiligida hattoki ba'zi genlar o'xshash hamdir. Masalan, odam va shimpanze genlari 96% o'xshash bo'lgan umumiy genetik kodga egadir. Barcha tirik organizmlar taxminan o'xshash DNK ketma-ketliklaridan iborat ekanligi gen injenerligi usullari yordamida bakteriya hujayrasidan biron bir genni olib, o'simlik yoki hayvon hujayralariga o'tkazish imkonini berdi. Shu tariqa olimlar tomonidan ko'plab genlar o'simliklarga, xususan makkajo'xori ekiniga o'tkazilgan va hasharotlar uchun zaharli, biroq odamzodga nisbatan zararsiz bo'lgan yangi navlar yaratilgan. Pomidor ekinida uzoq saqlanadigan va ancha vaqtgacha xususiyatlar buzilmaydigan navlar olingan. Bundan tashqari, odam insulin oqsilini ishlab chiqaruvchi yangi bakteriya turini ham bunga yaqqol misol qilib keltirish mumkin. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, gen u yoki bu oqsilni kodlaydigan DNKning bir bo'lagi, ya'ni alohida ipchasi emas, balki uning bir segmenti demakdir. Har bir gen hujayra uchun oqsil yoki oqsil guruhlarini hosil qiluvchi maxsus tarkibga egadir. Demak, gen bo'yicha qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Genomika fani tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, 1920-yilda nemis botanigi Hans Winkler tomonidan xromosomaning to'liq, ya'ni gaploid to'plamini tashkil etuvchi genlar kolleksiyasini tavsiflash maqsadida fanga genom termini kiritildi. Genetik olim Thomas Roderick tomonidan esa 1986-yilda genomlarni xaritalash, sekvenirlash va tavsiflash uchun fanga genomika terminini kiritish taklifi ilgari surildi. Genomika molekulyar genetika fanining zamonaviy yangi bir yo'nalishi bo'lib, asosiy soha sifatida shakllanishi 1980-1990-yillardagi ba'zi tirik organizm turlari genomlarini sekvenirlash bo'yicha ilk loyihalarning paydo bo'lishi bilan belgilanadi. Genomika fani rivojlanishi bilan bir qatorda bir qancha
biologiyaning yangi yo'nalishlari rivojlana boshladi. Marketlarga asoslangan seleksiya yo'nalishi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Markerlarning bir qancha turlari mavjud bo'lib, bular biokimyoviy, molekulyar hamda morfologik markerlarga bo'linadi. O'z navbatda molekulyar markerlar PCR'ga asoslangan markerlarga hamda to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni bevosita genom DNK'si bilan ishlanadigan markerlar turlariga bo'linadi. Xo'sh, molekulyar marker o'zi nima? Molekulyar marker biron bir belgiga javob beruvchi markerlangan, ya'ni nishonlangan DNK ketma-ketligi demakdir. Endi markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasidan foydalanib, g'o'zaning xo'jalik qimmatli belgilarini yaxshilash bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ushbu texnologiya yordamida tola sifat ko'rsatkichlari hamda tashqi ta'sirlarga chidamlilikni yaxshilash imkoniyati mavjud. Genomika bioinformatika markazi olimlari tomonidan genlarni kartalashtirish usullari yordamida g'o'zaning 16 xromosomasida tola uzunligi va pishiqligi belgisiga javob beruvchi genetik birikkan marker aniqlangan. Ushbu belgini markerlarga asoslangan seleksiya usuli asosida boshqa g'o'za navlariga o'tkazish hamda shu asosda yangi g'o'za navlarini yaratish maqsadida tadqiqot ishlari olib borilgan. Demak, birinchi o'rinda chatishtirish, ya'ni ikkita ota-ona o'simligini chatishtirish ishlari olib boriladi. Undan keyin o'sha ota-ona o'simliklardan avlodlar olinadi hamda ikkinchi avlod duragay o'simliklardan DNK ajratish uchun biologik to'qima yig'ib olinadi. Biologik to'qimalardan genom DNKsi ajratib olingandan keyin polimeraza zanjir reaksiyasi asosida skrining ishlari olib boriladi. Shundan keyin har bir o'simlik genotiplab chiqilinadi hamda o'sha genotiplash natijasida DNK markeri mavjud bo'lgan o'simliklar qayta chatishtirish uchun tanlab olinadi. Bu yerda markerlarga asoslangan seleksiya usuli asosida yangi nav yaratish sxemasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana retsipient o'simlik bilan donor o'simligi bir-biri bilan chatishtiriladi. Bunda donor o'simligi misol uchun tola sifat ko'rsatkichlari yoki bo'lmasa kasallik va zarar kunandalarga chidamliligi jihatdan retsipient o'simligidan ustun bo'lishi kerak hamda olingan birinchi avlod duragaylari retsipient o'simlik bilan qayta chatishtiriladi. Ushbu chatishtirish natijasida olingan bikros birinchi avlod duragaylari esa o'z-o'zidan chatishtirilib 6-chi avlodgacha olib boriladi va shu tariqa yangi nav yaratiladi. Video darsimiz shundan iborat edi. Salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.